Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz futbol ishqibozlari. Sizlar bilan Qiziqarli futbol YouTube kanalida siz. Biz hozir 55-maktab umumiy o'rta ta'lim maktabi sport zalidamiz va 5 ga 5 mini futbol uchrashuvini boshlaymiz. Bugun maydonda ikki jamoa M5A va D5E jamoalari. Maydon kichik, raqobat esa katta. Har bir pas va har bir zarba o'yinning natijasini belgilashi mumkin. M5A hujumda faol bo'lishga tayyor, D5E esa kuchli himoyada o'zini ko'rsatmoqchi. Hakam yo'q, tomoshabinlar yo'q, faqat do'stona kurash va haqiqiy futbol zavqi. Videoni oxirigacha tomosha qiling. Qaysi jamoa g'alaba qozonishini birga bilib olamiz. Agar sizga futbol yoqsa, Qiziqarli futbol kanaliga obuna bo'ling va videoga like bosing. Yana shunaqa ajoyib futbol uchrashuvlarini ko'rishni xohlaysizmi? Kommentariyada yozib qoldiring. Mana tarkiblar bilan tanishib olamiz. Azam Vasilbek, Jo'rayev Furqatbek, Muqimjonov Islombek, Abduhanonov Asadulloh, Shahobiddinov Nozimjon, Ahrorjonov Behruzbeklar. Va mana ikkinchi team D5E team. Muxtorov Maqsadbek, Xolmirzayev Muhammadali, To'xtamunjonov Xushnudbek, Muqimjonov Islombek, Anvarjonov Hojakbarlar va shular. O'yin boshlandi. Furqatbek Jo'rayev, Mo Maqsadbek va hozircha Hojakbar aldadi, bir o'yinchini aldadi va tashadi. Tashlanganda mana Asadulloh out. Outni olmoqdamiz. Asilbek Azamov outni tashlamoqda. Tashadi varata. Voy, Ugulani Maqsadbek olmoqda. Maqsadbek bitta o'yinchini aldadi. Hojakbar bitta o'yinchini aldadi. Va pala parchalanish. O Maqsadbek va alda olmadi. Va o'yin taqdiri hal bo'ladimi, yo'qmi? Yana out. Keyin varatalarimiz ustunlar yo'q g'ishtdan. Shuni inobatga olamiz. Nimasi bo'yi, u kalsavoy. Kalsavoygacha bo'y. Shuni oldin aytib berdik. Maqsadbek to'pni outdan tashlamoqda. Hujumkor hozircha D5E jamoasi hujumda. Hujumkor o'ynayapti. M5A jamoasi esa boshqa. Yana out. Muhammadali. Maqsadbek o'yinni boshladi. Hojakbar. Hojakbardan olindi to'p. Asilbek Azamov yana Maqsadbekka bitta o'yinchini aldadi. Maqsadbek ikkinchisini. Maqsadbek o'zida voy, o'ziga o'ta ko'p ishonvordi Maqsadbek. Asilbek Azamov outni tashlamoqda. Hop, Shahobiddinov Nozimjon. Bu hakam keldi, hakamimiz bor ekan. Hakamimiz bor ekan. Yo'q, bu unday emas. Va yana out. Out. Asilbek Azamov outni olmoqchi. Va o'yin boshlandi. Nozimjonga yana. Nozimjon tepadi. Va tepganda Xushnudbek ham ololmadi. Muhammadali varatada o'z o'rnida ajoyib seyf. Nozimjon ham voy! Kamerachimiz yonbosh olib qo'ydi. Penalti, zarba, gol emas, Maqsadbek. Va o'yin boshlandi. Bitta penaltida D5E jamoasi ko'kka sovurdi. Va kim bu? Hojakbar Anvarjonov. Uni Hojakbar Anvarjonov outni tashlamoqchi. Tashladi. Va hech kim yo'q. Out. Xo'p, Nozimjon to'pni Asilbek Azamovga berdi. Asilbek Azamov out to'pni olib chiqmagan ekan. Ya mana Shahobiddin Nozimjonga. Nozimjon tashladi. Asilbek Azamov, Hojakbar Anvarjonov. Hojakbar Anvarjonov Maqsadbekka erishdi. Maqsadbekka berdi. Maqsadbek esa o'zida qoldiribdi to'pni. O'zida qoldirdi. Hojakbar Anvarjonov to'pni tashlamoqchi. Menimcha shu ikkala do'stlar bir-biri bilan yaxshi kelsa kerak, Hojakbar va Maqsadbek. Va o'yin boshlangan. Va Muhammadali varatada o'z o'rnida. Va yaxshi o'yin o'g'ishlar bilan berilgan varata darvozabonimiz. Va o'yin Asilbekda to'p. Asilbek o'ta kuchli to'xtatish bilan va yo'q. Va yo'q. Yaxshi o'yin ketyapti. Yaxshi o'yin ketyapti. Maqsadbek zarba berdi. Va Kalsavoyga tegib qaytmoqda to'p. Va varatadan boshlashmoqda. Nozimjon Shahobiddinov tashladi, uloqtirdi. Uloqtirdi, uloqtirdi. Maqsadbek yana Furqatbek, Furqatbek, Furqatbek. Toshadi Nozimjon, Nozimjon, Nozimjon Hojiakbarda to'p. Hojiakbardan Asilbek oldi. Va Furqatbek tepmoqchi. Zarba, ajoyib seyf Maqsadbekdan. Asilbekdan gol! Asilbek Azzamov! Asilbek Azzamov Sardor o'ta IQ darajada o'ynadi. Va Nozimjonda to'p M5A 1-0. Va yana boshlandi o'yin. Nozimjon Varatis, Varatis almashish shekilli. Varata almashish shekilli. Hop, Hojiakbar Anvarjonov. Hop, Maqsadbek bitta aldadi. Ikkinchisini alda olmadi. Okey, Muhammad Ali. Hop, Asilbek qaytarmoqda. Xushnudbek, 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 Xushnudbek. Hojiakbar. Hojiakbar tashladi. Tashladi, Hojiakbar yana tashladi. Hop, Behruzbek Ahrorjonov turibdi. Akbarjonov turibdi shekilli. Hop, hech kimga tegmadi, to'p varataga bordi. Varatayimiz tashladi va ushlab oldi. Hojiakbardan ajoyib. Furqatbek tepmoqchi. Hojiakbarda to'p, Hojiakbar Maqsadbekka qoldirdi. Maqsadbek yurmoqda, yurmoqda. Nozimjon olib qo'ymoqda. Olib qo'yishga sal qoldi Xushnudbek. Muqimjonov Islombek. Asilbek yana qaytarib to'pni. Xushnudbek, Furqatbek outga chiqarib yubordi. Va Furqatbek yo'q, yo'q, menimcha yo'q. To'pga o'ynaldi menimcha. Hakamimiz yo'q deyapti. Ya va yo'q. Asilbek o'yinni boshladi. Nozimjon. Nozimjondan master klass ko'ramizmi desam yo'q. Va o'yin boshlanmoqda. Hop, ajoyib Hojiakbar Alijon tashladi va yana out. Hop, hop, yana tashalmoqda. Tashaldi Maqsadbek. Maqsadbek palapartishlarni hozir olib qo'yma. Asilbek olib qo'ydi. Asilbek zarba, gol! Asilbek Azzamov ikkinchi golni urmoqda. Kapitanimizdan ajoyib ikkinchi gol. 2-0 M5A D5E 0. Nozimjon to'pni boshlamoqda. To'pni boshladi. To'pni boshlamoqda. Xo'p, tashladi tepada. Nozimjon olmoqda to'pni. Yo'q, yo'q, yo'q. Nozimjon tashlamoqda. Xo'p, tashlamoqda va zarba, gol! Maqsadbek! Maqsadbek ikkinchi penaltini oldi. Penaltidan Asilbek Azzamov noaniq. Hojiakbarjon tepmoqda. Va yana Behruzda to'p. Behruz, Behruz, Behruz va yo'q. Hojiakbar Anvarjonov tashladi. Yana Maqsadbekka tushdi. Maqsadbek, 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 Maqsadbek bitta o'tdi. Bittadan o'tdi. Ikkitadan o'tdi. Ikkitadan o'tdi. Voy, Furqatbek va Muhammad Ali tepib yubordi. Va Ismoil Asadulloh tepdi. Tepgandan so'ng hop, Hojiakbar Anvarjonov tepmoqda. Zarba, gol! Varatadan varataga gol! Bunday zarba! Oy oy oy. Gol! Ajoyib remontada D5E jamoasidan. Va outni Maqsadbek olmoqda. Maqsadbek tashladi va outdan outga ketdi. Va o'yin boshlanmoqchi. O'yin boshlanish arafasida. Boshlandi. Omonullohda to'p. Omonulloh, Omonulloh. Omonullohda to'p. Adali tefordi. Maqsadbek, Maqsadbek. Maqsadbek bittasini aldadi, ikkinchisini aldadi. Behruzbekni chotni o'tdi. Asilbek. Asilbek qarshi hujumda yurishi mumkin. Voy, Nizomjonga tashlamadi. Maqsadbek, Maqsadbek zarba noaniq. O'ta noaniq. 2-2 hozircha tablitsamizda ikkilar. Tablitsamizda ikkilar. Qani qaysi jamoa yutib olarkin? Qiziqarli futbol YouTube kanalimizga obuna va like tugmachasini bosib qo'yishingizni iltimos qilaman azizlar. Keyingi futbol 100 ta likedan so'ng bo'lib o'tadi. Va Nikolas Jackson, Nikolas Jackson Furqatbekda Nikolas Jacksondaqa o'yin. Va tepdi Hojakbar, Hojakbar, Hojakbar. Yana Furqatbek, Furqatbekda to'p, Furqatbek oldiga tepdi Behruz Ahrorjonov varatada. Asadulloh Nizomjon, Nizomjon tashladi Asilbekka, Asilbek, Asilbek, Asilbek. Voy, out. Out, Asilbekdan out va yana out. Asilbek Azzamov tashladi. Maqsadbek, Maqsadbek, Maqsadbek out. Va o'yin qanday yakun toparkin, men qiziqyapman. 2-2 yo penaltilar seriyasi bo'larmi? Balkim, balkim bu Xudodan. Va tashladi Muhammad Ali tepdi. Maqsadbek, Maqsadbek fint qilib o'tib ketmoqchi, yo'q. Yo'q, fint qilib o'tib ketmoqchi, yo'q. Yo'q, a Behruzbek tep. Tep Behruzbek teping. Voy, Nizomjon tepdi va outga chiqardi. Outga chiqardi. Outga chiqardi va ajoyib seyf ushlab olish. Ajoyib Asilbekdan zarba yo'q. Asilbekdan zarba. Anvarjonovdan va yana bitta Maqsadbekka pas. Furqatbek ta'qib qilyapti. Furqatbekni o'tdi va Maqsadbekda no yo'q. Yes, yana Maqsadbek chotni o'tkazib yubordi Asilbekdan master class. Ajoyib master class. Ajoyib va to'pni ol, nimadir bo'lyapti kameramizga. Kameramiz videocha ko'rsat. Videocha ko'rsat. Penalti ekan. Penalti. Penalti, penalti, zarba, golmi? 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 Gol, gol ekan, gol ekan. Bundan oldingi vaziyat gol hisobga olinmagan ekan. Va mana endi 2-2 bo'ldi. Bundan oldingi vaziyat gol hisobga olinmagan ekan. Bo'ydan baland hisoblangan ekan. Uzr. Men noto'g'ri saqlab qo'yibman. Menga hozir so'raychi, hozir so'rayman. Hozir. Va menga ma'lumot kelib tushdi. Xato variant, bo'ydan baland hisobga olinmagan ekan. Uzr. 2-2. Va varatadan boshlanmoqda. Varatadan boshlanmoqda. Varata tepishga harakat qilyapti. Uni bola kim? Sariq to'pda o'ynayapti. Kim ekan u bola? Qoch, qochayon Inomrizoviga. O'yna, o'yna, out, out, out. Nizomjon tashlamoqda. Va hakamimiz shu yerda. Hakam shu yerda. Hakamimiz o'ynamoqda. Hakam o'ynamoqda. Va va voy, yo'q, yo'q, gol emas, gol emas, emas, gol. Gol emas. Varatamizni to'g'rilab qo'ymoqchi Maqsadbek. Anvarjonov. Hakamimiz shu yerda. Qizil kartochkasi qo'lida. Va to'pni qanday hakam? Hakam, hakam. Hakam. Sariq, sariq Nozimjon Shahobiddinovga sariq. Hakam bilan tortishma, qizil beradi. Hakam bilan tortishma. Hakam bilan tortishma. Va Anvarjonov Hojakbarga ham sariq. O'yin boshlandi. O'yin boshlandi va out yana. Birin-ketin sariqlar. Birin-ketin sariqlar shu yerdan olasan Anvarjonov. Birin-ketin bitta-bitta sariq va yana Va yana ushlamoqda Nozimjon. Maqsadbek tepib yubordi. Oy oy oy. Maqsadbek tepib yubordi. Va kim bir Furqatbek, Furqatbek Islombekka tashladi. Maqsadbek, Islombek, Maqsadbek, Hojakbar, Hojakbar, Hojakbar. Uzr. Ye, bu yoqda bunday nima, hakam qara. Qara hakam. Urushmoqda, qara, qara, qara. Haqiqiy jang bo'lmoqda, qara. U ajrat, ajrat hakamga nima qilma. Hakam qizil, qizil berdi. Ahrorjonov Behruzbek qizil, qizil, qizil vaziyat. Va o'yin tugabdi va penaltilar seriyasi. Penaltilar seriyasida kim tepadi? Maqsadbek. Maqsadbek penaltini Nozimjon varatadi. Maqsadbek zarba. Gol emas bu, gol emas, o'yindan tashqarida. Va ikkinchisini chaqirmoqda kim? Kim? Chaqirdi hakam. Chaqirdi hakam. Kim bu? Asilbek Azzamov, Asilbek Azzamov. Zarba, gol emas, ajoyib seyf Hojakbardan. Bunday reaksiyani Hojakbar Anvarjonovdan kutsak bo'ladi. Ikkinchi zarba gol emas. Nozimjon Shahobiddinov, Furqatbek. Gol ursa gol, gol ursa Vins, gol uradimi? Gol uradimi? Gol uradimi? Gol, gol! Furqatbek Jo'rayev! Gol M5E jamoasi gol urib Vins 3-2, ajoyib. Futbolimiz yoqqan bo'lsa, obuna va like tugmachasini bosib qo'yishingizni iltimos qilamiz. Keyingi jamoa qaysi jamoa bo'lishi mumkin? Kommentariyada yozib qoldiring. Ha, keyin kamchilik bo'lsa uzr, men birinchi marta sharhlayapman-da bu futbolni. Bu o'yinni revanshi bo'ladi. Revanshini so'rashgan D5E jamoasi, xudo xolasa revansh o'yini 100 ta laykdan so'ng chiqaraman. Xayr, salomat bo'ling.